Yaxshi borib keling, vaqtliroq qaytasiz, a? Menga qara, rostini ayt. Ana xotinchang nimaga kundan kunga yosharib 18 yoshli qizdek bo'lib qolyapti? Ayt rostini. Xotin xola, qo'lingizni oling, o'zidan so'rang. Go'zalim. Ha, gapir go'zalim. Nimadan bunchalik chiroyli bo'lib ketyapsan? To'g'risini ayt. Fasad 55 deb bergan bilan o'zim 38 yoshman. Ha, xolajon, sizga nimalar iste'mol qilayotganim qiziqmi? Unda bo'lsa eshiting. Mana, bizni kokteyllarimiz 23 xil vitamin bilan to'yintirilgan. Ovqat hissini beruvchi eng zo'r kokteyl hisoblanadi. Buni har xili bor, xohlaganingizni olib ichishingiz mumkin. Voy yo'q, e. Agar men bu kokteylni ichsam boshim aylanib, qonim kamayib ketsa kerak. Qanaqa qilib bunchalik ozdingiz deganlar uchun Drain Effect. Drain Effect mahsuloti inson tanasidagi ortiqcha suvlarni, shishlarni, отекlarni ketkazib, объемdan ketkazib beradi.